Ammo buni sizlar bilan men bugun Grafton o'z kanaliga obuna like bosib qo'yinglar. Bugun mana bolalar, bugun biz qanaqadir video olamiz. Просто так o'ynaymiz. Uylarni обзор qilib chiqamiz. Bularni remont qilish kerak endi. Uy qurgim kelmayapti. Endi yangi telefon olib bo'laman shekilli deb o'ylabman. Endi shuncha. Qaranglar, mana jitillar ham qo'yib tashlaganman. Griperlar kamdan kam bo'ladi, ja ko'p emas. Mana remont qilib chiqish kerak. Remont. Mana bolalar uy. Mana ulardan bitta uyni ko'rsatib. Mana mana yu magazin, bu ham bitta uy bo'lsa kerak. Chiroylirog'i. Bizlar chiroyliroq. Mana bularni hammasi bir xil. Mana bolakay. Mana hammasi bir xil bular. Endi aq tomondagini ko'rsataman sizlarga. O'shaning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ketsak. Ketuvchiga yuramiz o'xsham. Mana magazin bo'ladi taxminimcha. Magazin qilmoqchiman shu yerda. Mana qalay zo'r chiqyapti. Mana burasi. Bu uyni ham qilsa dahshat. Просто Telegram kanalim. Stream oching deb yozinglar ekan. O'sha streamda qurib chiqamiz. Mendan boshlayman. Shu ertalab kechqurun bo'ladi asosan stream, kunduzi qilmayman. Chunki kunduzi telefonim qatadi meni. Короче, bolalar, sizlar bilan men Grafton bo'ldim. Kanalga obuna bo'l, like bosmagan neger bo'pti.